Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, navbatdagi mijozimiz buyurtmasi inshaalloh tayyor bo'ldi. 8 talik коричневый deko fasonimiz, oynasi eng full variantda каленый oyna bo'lgan, сырьё lar Xitoy сырьё bo'lgan va qo'shib tagiga подушка lar ham buyurtma bergan. Bunimizga 5 yilga garantiya beramiz, плюс 3 yillik servis xizmati bepul. Issig'ida qolib ketsa ham rezinalar erib, sassibi chiqarmaydi. Qishda sovug'ida ham 100% rezinalar yonib ajrab ketmaydi, garantiya beriladi. Garantiya berganligimiz sababli barcha mahsulotlarimiz inshaalloh Tabiiy Nur brendida chiqadi. Tabiiy Nur va xuddi shunday nomerlarimiz yozib qo'yilgan. Nomerlarimiz 91lik 899 29 93 nomerlarga telefon qilib buyurtma berishingiz mumkin. O'zbekiston bo'yicha stulni o'zini yoki stolni o'zini olsangiz ham yetkazib berilaveradi. Oynalar ham eng full variantda каленый oyna bo'lib, stol tagida qo'shimcha stol ham bor. Bemalol pastdagi non, choy, mayda-chuyda mahsulotlar qo'yishingiz mumkin. Narxlari 2 million 400 ming so'mdan boshlanadi. O'zbekiston bo'yicha esa доставка si mutlaqo bepul, manzilingizgacha yetkazib beramiz.